Rational Believer و مدينة ستوديو التوى نمايش تده. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. İbn Abi Xatim rahmetullahi aleyh hadis ilminin yetuk muhaddislerden idi. O'zlarining hadislar to'plami bo'lgan sunanlarida shunday yozadilar. Iblis Allohga quyidagicha duo qildi. Ey Alloh, sen meni odam bolalari orasida fitna qilishim uchun yaratding. Ammo odam bolalari ustidan menda hukmronlik yo'q. Magar sen izn bersanggina bor. Menga odam bolalari orasida fitna qilishim uchun hukmronlik ber. Alloh subhanahu va taolo mana senga so'ragan narsang dedi. Shunda shayton, ey Alloh, menga yana ziyoda qil, menga yanada ko'prog'ini ber dedi. Shunda Alloh subhanahu va taolo, qachonki odam avlodi tug'ilganda, sen uchun ham bir shayton tug'iladi dedi. Ya'ni har bir insonda o'zining shaytoni bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo shaytonning o'zidan ko'payishiga izin berdi. Bu dunyodagi har bir inson bolasi uchun bitta shayton dunyoga keladi. Shundan so'ng shayton, ey Alloh, menga yana ziyoda qil dedi. Alloh subhanahu va taolo, mana senga odam bolalari tomirida xuddi qon kabi sizib yurishing uchun imkoniyat dedi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo uni bizning tanamizga kirishi va ongimizda vasvasa qilish imkoniyatini berdi. U quloqlarimizga shunday bildirmasdan vasvasa qiladiki, xuddi bu o'z ongimizning fikrlariday bo'lib tuyuladi. Ammo bu shaytondir. U eng yomon va yoqimsiz so'zlarni bizning ongimizga singdiradi. Quloqlarimizga shu tarzda pichirlaydi. Shundan so'ng shayton, "Ey Alloh, yana ziyoda qil, yanada ko'prog'ini ber" dedi. Shunda Alloh subhanahu va taolo quyidagi oyatni nozil qildi. "Wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib 'alayhim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum" وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا Bu oyat nima haqida? Ey shayton, bor kuchingni to'pla, bor lashkarlaringni yig', jahannamdan olovli otliqlaringni ol, barchasini to'pla. O'z odamlaringni ham, shaytonlaringni ham, so'ng insoniyatga qarshi jang boshla. Ularni o'z qora kuchlaring yordamida yo'q qil. Borib ularga hujum qil. Ularga osmonlar u yerdagi narsalarni va'da qil. So'ng Alloh subhanahu va taolo shunday dedi. Shayton sizga nima va'da qilishidan qat'iy nazar, bari sarobdir. Bu shunchaki xom xayol. Bu yolg'on va soxtalikdan boshqasi emas. Ushbu hadisning davomida Odam alayhissalom Iblisning qilgan duosini eshitganlari rivoyat qilinmoqda. Odam Alloh subhanahu va taoloning huzuriga kelib, "Ey Robbim, sen shaytonga shuncha kuch va mening ustimdan hukmronlikni berding. Ya Alloh, menga nima berasan? Menga nimadir bergin" dedi. Shunda Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi. "Qachonki bu dunyoda sening avloding tug'ilar ekan, men shu zahoti unga ikkita farishtani yuboraman. Bir emas, ikkita. Bitta shayton, ammo ikkita farishta. Ular doim shaytonning yomonligidan asraydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda marhamat qiladi. Va ja'alna min bayni aydihim va oyatan madinmoqda. Lahum mu'aqqibatu min bayni yadayhi va min xalfihi yahfazunahu min amrillah. Ya'ni har bir insonga almashib turadigan ikkita farishta biriktirilgan. Biri oldinda, ikkinchisi esa orqada. Ular Allohning buyrug'i bilan insonni qo'riqlaydi. Ya'ni bizning oldimizda doim jami 5 ta farishta bo'ladi. Yaxshi va yomon amallarimizni yozib borish uchun 2 ta farishta, biri o'ngda, boshqasi chapda. Yana bizni qo'riqlash uchun 2 ta, biri oldinda, boshqasi orqada. Ular almashib turishadi. Beshinchisi esa qulog'imizga yaxshilik qil, yaxshi so'zlarni gapir, subhanalloh, alhamdulillah deganday pichirlaydigan farishtadir. Bu farishta bizning yaxshi tarafimiz hisoblanadi. 5ta farishta. Allohu akbar. Odam alayhissalom xursand bo'ldi va "Yo Alloh, menga yana ziyoda qil" dedi. Shunda Alloh taolo quyidagicha marhamat qildi. "Har bir yomonlikni o'z holida yozib qo'yaman yoki uni o'chiraman. Ya'ni tavba qilsa kechiraman. Har bir qilingan yaxshi amallar ustiga esa yana 10ta yaxshi amal yozaman." Odam alayhissalom xursand bo'ldi va "Yo Allohim, yana ziyoda qil" dedi. Shunda Alloh subhanahu va taolo
va'da beramanki, mening mag'firat eshiklarim ruh tanani tark etgunga qadar doim ochiqdir dedi. Bu degan insonning ruhi tanasida ekan, Allohning tavba eshiklari ochiqdir. Shayton 4 marotaba so'raganidek, otamiz Odam alayhissalom ham 4-chi marotaba Allohga murojaat qildi. Ey Robbim, menga bundan da ziyodasini ber. Shunda Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya'ni hattoki tang ahvolda qolgan vaqtingizda ham Alloh subhanahu va taoloning bizga bo'lgan muhabbatiga, bizga bo'lgan g'amxo'rligiga bir soniya bo'lsa ham shubha qilmang. U zot bizni jannatga kiritishni istashiga shubha qilmang. U zot bizni jazolash uchun yaratmadi. Shuning uchun ham bu oyat Qur'ondagi eng ulug' oyatlardan hisoblanadi. Ba'zi ulamolar Qur'ondagi eng buyuk oyat qaysi deya muhokama qila turib, Oyatul Kursiy degan xulosaga kelishdi. Boshqalari Alloh subhanahu va taolo haqidagi eng ulug' oyatlar qaysi deyishdi. Ixlos surasidagi oyatlar to'g'rimi? Shundan so'ng ular baxt saodat haqida xushxabar beruvchi oyat qaysi deb so'rashdi. Mana haqiqiy baxt oyati. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu dunot at all. Allohning rahmatidan noumid bo'lmang. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Albatta Alloh barcha gunohlarni mag'firat etar. Alloh hamma gunohlarni, xususan oldingi va keyingi gunohlarimizni kechirishni yaxshi ko'radi. Innahu huval ghafurur rahim. Albatta uning o'zi o'ta mag'firatli va o'ta rahmli zotdir. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.